Ulug'zod oti bilan assalomu alaykum qadrli ko'ruvchilar. Bugun chorshanba, 1400-yil saraton oyining 9-kuni. Bugungi yangiliklarni men Firishta Molikzoda sizlarga taqdim etaman. Jaljon viloyatida urushlarga binoan ko'chib kelgan 160dan ortiq oilalarga muhojirlar riyosati tomonidan yordamlashilgan. Ushbu viloyat muhojirlar riyosatining rasmiylarini aytishicha, muhojirlar riyosati hamkor daftarlarining ko'magi bilan 160dan ko'proq uylaridan bejoy bo'lgan oilalarga oziq-ovqat va noovqatlik narsalar tavsiya qilgan. So'nggi 24 soat ichida Parvon viloyatidagi Shenvoriy va Bag'lon viloyatidagi Xust tumanlari Taliban nazoratidan ozod qilingan. Mamlakat Milliy mudofaa vazirligi bir xabarnoma tarqatishi bilan aytishicha, so'nggi 24 soat ichida harbiy kuchlar tomonidan o'rtaga tashlangan amaliyot oqibatida Parvon viloyatining Shenvoriy va Bag'lonning Xust vilsvonligi Talibondan qaytarib olingan. Qunduz viloyatida harbiy kuchlar tomonidan o'rtaga tashlangan amaliyot oqibatida chamasi 20 talib halok bo'lib va tan jarohati ko'targan. Fomil 217 qul ordusi tomonidan tarqatilgan xabarnomaga qaraganda, harbiy kuchlar ushbu viloyat Imom Sohib bandardagi davlat qurolli muxoliflari barobar darajalagan amaliyoti natijasida 13 talib bo'lib hamda 6tasi ham yarador bo'lgan. So'nggi yillarda Helmand viloyatida hamkor tashkilotlar va bir qator odamlar hamkorligida yuzlab jirib yerlarda pista bog'lari barpo etilgan. Ekinchilik va chorvadorchilik vazirligi bir xabarnoma tarqatishi bilan aytishicha, bu yil ham bu viloyatda 510 jirib maydonda pista bog' ijod qilinadi. Aziz ko'ruvchilar, bugungi xabarlarimiz ana shulardan iborat edi. Omadlar sizga yor bo'lsin. Sog' qoling.